Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bugün Hindistan'dan navbatdagi canlı muloqotni ko'chadan olmoqchiman. Mana bu turgan joyimiz to'g'rimizda prezident o'zi qurgan maktab shekilli. Yangi maktab, ya'ni oti Shalom yoki Salom maktab. Buni ko'chalari yaqinda menimcha prezident keladi shekilli, buni alohida yo'l qilib, bunaqa tozalab, chiroyli qilishyapti endi. Mana yetga mana turpoqlarni tashlashyapti. Bu amaklar ishlashyapti. Bular ish jarayonida turpoq tashlashyapti, bular tashlayapti. Lekin mana bu ko'cha mabodo prezident kelsa kerakda chiroyli qilinyapti. Mana bu joylar rasvoyu radd balo axlat, xullas mana shunaqa. Avval aytganimizdek, vaziyat bu joyda juda tozalikka e'tibor unchalik emas. Xalqning ko'pligi menimcha e'tibor unaqa darajada emas. Ular ishlayapti, yo'lni tozalayapti, suv sepayapti. Menimcha yangi sement qilingan, shunga suv quyib tozalab qotirish ishlari ketyapti menimcha. Shaharning nomi Grogonmi, shunaqa degan shahar. Biz shu yerdamiz. Mana bu o'sha hozir aytganimizdek yangi maktab. Hali qabul bo'lmagan shekilli. O'sha ochilishiga tayyorgarlik bu joylarni shunga qilishyapti shekilli. Xo'p, mana Shalom prezident shkol, ya'ni maktabni nomi. Maktab ikkita bayroq xilpirayapti, bilmayman qanaqa bayroq bu. Xullas mana bu bitmagan bino, bunga o'xshagan bitmagan binolar ko'p. Bitmagan binolar ko'p. Xullas mana shu yo'ldan chiroyli qilib asfalt qilib kelyapti menimcha. Maktabni kirish eshigi, Alloh xolam, stadionlari bor ekan. Binolari narigi tomonlar dom, apartament xullas. Inglizchamiz yaxshi emas, shuning uchun inglizchada xato o'qigan bo'lsak, aqidamizga zarar yo'q. Buni juda ommalashtirmanglar. Xo'p. Hozir endi men sizlarga bu yerdagi tibbiy jarayonlarni ko'rsatmoqchiman. Kecha tibbiy masalada Hindistonga turizm oqib kelayotganligini va bu joyda mutaxassislar mana shu soha bilan Hindistonga sarmoya jalb qilayotganligi, sarmoyaki kelgan turizm pul tikadi bu yoqqa. Aytgan edim. Hozir inshaalloh o'sha Paratiksha gospitalga inshaalloh hozir kiramiz. Bu yerdagi klientlarni, ya'ni kelayotgan bemorlarni tanishtiraman. Bu joyda ajoyib ekan. Mana hozir jonli efir qilsam, hindistonliklar hammasi xursand. Televizorga chiqamiz deb o'ylaydi shekilli. Qarab qo'yishadi mana. Mana amaki qarab ketyaptilar. Bu yoqda maslakratlar shekilli, mana bular bularni ishlatib qo'yib tomosha qilib o'tirishibdi. Soch tarayapti, jonli efirga tushyapti. No. Life no. Ha, meditsina sohasiga life kirish mumkin emas ekan. Ichkarida quyotib kirgandan keyin, lekin tashqaridan kirgizmayapti. Balki aylanib kirib ko'rsataman dedim. Bu tomondan yo'q, narigi tomondan kiramiz. Xullas Hindistonning havosi hozir mana yangi kalta kuylaydi yuribmiz, yangi kalta.
issiq hozirgi. Hozirgi holatda quyosh bahorning quyoshi. Odamga tegsa yoqadigan quyosh. Securityler bularni ishlatib o'tirishdi. Yo'l tozalash, atrofga turpoq solish ishlari davom etyapti. Gospitalga marka kirarmiz. Xullas, o'sha navbat kutish joyida odam ochirib bo'y yotibdi. Kutish zalida yaxshi devorlarni qo'yib qo'ygan odamlar o'tirib to'xtamasdan shuni harakatini qilishyapti. Hop. Velosiped, mototsikl, bunaqa narsalar ko'p. Hop. Gurugram degan ekan shahar nomi. Buni reklamasini ham qilib qo'yibdi mana. Telefonlarigacha qilib qo'ygan. Tepadan salomlashyapti biz bilan. Jonli efir qilsangiz, ya'ni so'rayapti. Profilingni nomi nima? YouTube'damisan, Facebook'damisan deb ba'zilar. Ya'ni bularda ommalashmagan. Aksar o'sha quyi tabaqa derkan bularda kambag'al odamlar kunlik kunini o'tkazishlik uchun ertalabdan kechgacha harakatda bo'lar ekan. Boshqa qiladigan ishi yo'q, faqat shuni harakatida. U bu yoqdan kirgizarmikan? Jonli qilishimizga ruxsat berarmikan? Ichkarida endi indagani yo'q lekin ichkarida qonda jonli efir qilib yuribmiz. Domlar, apartmanlar qurilyapti. Lekin tozalov ishlari yo'q. Mana shahar shunaqa. Aytganinglardan bizni chekka qishloqlarimiz ozodaligi ham ancha yaxshi bu shaharlardan. Doktorxonani oldi. Turizm kelib yotibdi. Mutaxassislik ehtiyoj bo'lib yotibdi, lekin shang etib ketdi. Lekin ko'chalarga qarash yo'q. Mana bu joylarda yo'llarga qarash yo'q. Katta pul topishadi menimcha, lekin qarash yo'q. Xo'p. Na davolanayotgan bino mana shu. Pratiksha hospital. Bino bu 7 kun 24 soat qilib qo'ygan. Ishlaydi. Kecha yakshanba kuni qabul bo'lmasa ekan. Yakshanba kuni tozalov kuni ekan. Tozalash ishlari amalga oshirilar ekan. Endi yotadigan odamlar 2-3 qavatlarda yotadi. 2 qavat menimcha operatsionniy bo'lishi mumkin. Suyak sohasi bo'yicha implant deydi, ya'ni alohida suyak materiallarining o'rnini ya'ni qoplaydigan boshqa bitta material qo'yar ekan. O'sha material bilan oyoq kaltalarini uzaytirishi mumkin, masalan, yoki ishdan chiqqan suyaklarni o'rniga boshqa narsa qo'yishi mumkin. Bizda implant desa asosan tish doktorlari ishlatadigan lug'atni tushunardim men o'zim, boshqalar nima tushunadi bilmadim-ku, lekin shunaqa tushunardim. Implant shu ekan, ya'ni boshqa suyagini boshqa bir materiallarni o'rniga qo'yish. Bizni bir jiyanimizni yoshligida oyog'i biroz singan edi, keyin shu doktorlarga olib borganimizda noto'g'ri joydan sim tiqqan, ya'ni shu doktor aytibdi, tizzasidan sim tiqqan, soni singan. Tizzadan tiqilgan sim o'sha tizzani atrofidagi suyagini qiyshiq o'sishiga sababchi bo'lgan. O'sha sababli o'sha suyak muammosi yuzaga kelgan va biz buni bu yoqqa olib kelib o'sha muammoni qiyshayib o'sgan suyakni kesib tashladida o'rniga implant qo'ydi. Suyakdan deyarli farqi yo'q, endi tabiiy bo'lmasligi mumkin, lekin o'sha o'rnini bajaradi. Inshaalloh oyog'i o'rniga keldi. Hozircha yaxshi, qarovlar boshqa narsalar chiroyli bo'lib yotibdi. Lekin inshaalloh yaxshi.
3 oygacha oyog'ini o'sha oyog'ini bosmaslikni buyuryapti doktorlar. 3 oydan keyin bemalol yuraveradi. Hozir ham yurishi bor, lekin faqat oyoqqa nagruzka bermaslik kerak deyapti. Bu tomondan keldik. Kirish eshigidan kirdik. Yo'q, metal emas, implant derkan, shu suyakka o'xshagan material qanaqadir. Material. Salom berganlarga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Mana bu kutish zali. Kutish zali. Bu security hozir borsangiz eshigini ochib turadi. Bitta odam har kuni ertalabdan kechgacha eshigini ochib kelgan odamga shu vazifa bilan vazifalangan. Mana bu kelayotgan odam bizni doktorimizni assistenti. Assistenti. Yordamchi. Mana bu kishi bizga ochib berdi. Biz eshikdan kiramiz. Kirdik, bu yoq mana hospital. Pratisha hospital. Reception menimcha. Mana bu aptekasi. Apteka dorilar, dorivor, ya'ni Hindiston dorishunoslik sotadigan joyi. Yo'q dedi. Yes, yes. Bular jonli efir qilishlikni, olishlikni ruxsat bermayapti endi, o'chiramiz. Bahorasa keyin yana alohida suhbatlar qilamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Shut the door.